Assalomu alaykum, kanalimga xush kelibsiz. Hammaga xayrli kun. Mana biz ham musofirlikdagi yana bir xayrli kunimizni boshlab oldik. Peterda kunlar isishni boshladi. Bizda bahoriy ishlar boshlandi. Hovlilarni tozalab, bugun mana bu o'yinchoqlarni qo'yib chiqamiz, hovlilarni bezatib chiqamiz va bu jarayonni sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Video sizlarga qiziqarli bo'ladi degan umiddaman. Unda sizlarga yoqimli tomosha, bizga esa kuch-quvvat. Mana soya joylarda hali qorlar turibdi. Bu yerlarga quyosh ko'proq tushadi, qorlar eridi, yerlar barigini tozaladi. Mana bu ruslarni sevimli tiragi. Barigi juda mayda bo'ladi. Kuzda buni bariklar tugilib ulgurmasdan qish erta kelib qorlar tushib qoldi shunga. Qor tagida bariklar qolib ketdi. Hovlini to'liq tozalolmay qoldik kuzda. Endi qorlar erib, asta-asta tozalashni boshlayapmiz. Mana bu yerlarga quyosh ko'proq tushadi, tozalandi va tozalab bo'lgandan keyin bu yerga o'yinchoq haykalchalarini qo'yib tashladik. Bugun qo'yib chiqdik. Mana bu yoqqa ham quyosh juda yaxshi tegadi. Bu yerda ham tozaladik haykallarni qo'yib. Mana shunday chiroyli qilib chiqyapmiz. Irigan-iriganday tozalasak o'zimizga oson bo'ladi. Hadimay parnikka ham egunlar ekilishni boshlaydi. Shunga ishimiz ko'payib ketmasi asta-asta qilyapmiz. Hali bu yerlar juda chiroyli bo'ladi. Mana gazonlar ko'karib, yam yashil bu. Mana chetda chiroyli gullar bor, ular ochiladi. Juda chiroyli manzara bo'ladi, xudo xohlasa. Ularni ham sizlarga ko'rsataman. Tabiat chiroyli, havosi juda toza. Duyib-duyib nafas olsangiz bo'ladi. Shunaqa gaplar o'rtoqlar, shunday hovlilar tozalayapti. Mana bu daraxt tepin. Gul shunday chiroyli ochiladi. Katta-katta pushtirang bo'lib. Bu qishda ham bariga shunday turadi. Sovuqqa chidamli. Mana bu yerda xo'rozlarni qo'yganmiz, tovuqlar bor. Mana bu haykalchamiz, boboychamiz nechaladi, nayin ichidan suv chiqadi. Hali bu yerlarda ham qorlar erigandan keyin yaxshilab tozalanadi va suvlar to'ldirilib juda chiroyli bo'ladi hali. Mana bu yerda hali qorlar bor, bu yerda qulpnikalar bor. Endi yerlar yaxshilab yetilgandan keyin qulpnikalarni qurigan barglarini olib tashlab, yaxshilab chopqib, dorilab, o'g'it beramiz. Mana bu yerda parniklar bor, bu yerda pomidor bodring ekamiz. Mana bu kachelalar hali bular joyida qorlar bor. Qorlar erigandan keyin kachelalarni joyiga qo'yamiz. Yaxta hali haykalchalar bor, bular joyida ham hali qor borligi uchun bular shu yerda turib turadi. U tarafda ham yana bitta parnik bor. Mana endi hadimay parniklarni ham ichlarini pomidor bodring ekishga tayyorlaymiz. Mana bular smoradina daraxti. Juda ko'p soldi o'tgan yili. Shu yil ham xudo xohlasa yaxshi soladi. Ana xo'jayinim daraxtlarni dorilayapti. Daraxtlar uyg'onmas kasalliklarga qarshi dorilab chiqyapti.
Tipa havlini deyarli tozalab bo'ldik. Endi navbat pastki havliga. Mana banyani orqalarida bariklar turishtiribdi. Kuzda yig'olmay qoldik, qor tushib qoldi. Qor tagida qop ketib bu bariklar. Xudo xohlasa, bugun tozalaymiz. Mana bu yerda ham tozaladik. Juda barik bo'p ketgan edi bu yerlar. Mana top toza chinnichiroq qilib qo'ydik. Tozalik baribir yaxshi. Bag'ridilingiz ochiladi toza joylarni ko'rib. Mana bu daraxtda hali ham bariklar bor. Endi qachon to'kiladi bu? Endi yangi bariklar chiqib bu tükilmesi. Hazırca bunda barikler var. Mana hamma joyini tozalab qo'ydik. Endi iftorlikka tayyorgarlik ko'raman. Iftorlikka ham oz qoldi. Bugun ro'zamizning 18-chi kuni. Bugun juda charchadik. Shuning uchun suyuqqina ovqat qilaman. Qaynonamning bitta maqoli bor. Charchaganga choy davo, sog'ana qasam piyova deb. Shuning uchun suyuqqina ovqat qilaman. Video sizlarga yoqdi degan umiddaman. Keyingi videolargacha sog'omon bo'ling.